Siyaset şunada, şu devletimiz tamamından, prezidentimiz tamamından teşebbüs bulup, bana şuna kenge arzon üyeler, nazaronlar var, o ilerlerge kurulgen. Asosiy muammo şu aldığını alışta, ertege bu ayol anıq doladı. Bu ayol birinciden hiç katta işlenmedi. İkinciden altıda bola bu. Üçüncüden bu bollardı doğrusu bu. Bu apa yığılıp iltimos qildi ki, qana qilibdir ki, mana shu uyimni men olib qolishim kerak. Ko'chada qolmaslik kerak bolalarim. Meni chiqarib olsa, men 6 ta 1 etay bo'laman, men ko'chada qolaman degan narsani aytdi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Yaxshimisizlar hammalaringiz? Biz Sirdaryo viloyatida biz shu kechagi 3 bo'lakay fotograflar sarlavhasida chiqqan mavzuga qaytamiz yana. Kecha hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Ko'pchilik yozdi, Sberkarta qo'ying, Sberbankarta qo'ying, yordam qilamiz deyilgan iliq munosabatlar bo'ldi. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Ihson qilishyapti, qilganlar bo'ldi. Hammasini duo qilyapti opamiz. Rahmat. Endi hozir biz obunachilar shu mahalla fuqarolari yig'iniga keldik. O'sha yerdan bir qator o'rganamiz. Maqsad yengillashtirish. Nima deydi? Biz hozir xalq bilan qanaqadir yordam qilishni boshladik. Mana bu tomondan ham so'rab surishtiraylikchi, ulardan imkoniyat darajasi bo'ladigan bo'lsa, yana ham yengil bo'ladi bizga, sizlarga ham, hammamizga yengil bo'ladi. Mushkulimiz osonroq bo'ladi, tezroq bitadi ishimiz. O'shuning uchun bugun mana keldik. Agar ulgursak hokimiyatga ham boramiz, ulgurmasak, endi kecha bo'lyapti, ertaga ertalab hokimiyatga borib, aytdan ham so'rab surishtirib, qanaqadir davlat tomonidan yordam bo'ladigan bo'lsa, ancha bizga yengil bo'ladi. Kiramiz ichkariga obunachilar. Nima so'z, hozir video davomida o'zlaringiz kuzatib borasizlar. Sveti o'xshab kelyapti, hamma qorong'i. Yo'q. Navro'zobod ko'chasidagi Navro'zobod mahalla fuqarolari yig'ilganda shu yerda bir 3 nogiron bolalar bor ekan. Deyarli ko'p nogiron bor. Bitta oilada 3 nogiron. Aha. 6 farzandi bor. Zeyboxon Aliyev, Alishev. Ha, 6 farzandi bor Zeyboxon. Ishon. Shunga biz yaxshilik sari yo'lidagi yuradigan shu Oxunov komandasini shu qiynalgan, deva bechora
o'quvchisi yo'q, imkoniyati cheklangan shunaqa insonlarga yordam berib kelamiz. Bir necha yillardan beri. Endi kecha keldik. Kecha kelib o'rgandik, degan holatda qo'ni qo'shnilaridan, mahallaga uydan so'rab surishtirdik. Haqiqatda mashaqa oilalar qiynalgan, ehsonli joyi deb shunaqa iliq munosabatlar bildirishdi. Shuncha kirdik, haqiqatda kirsak endi holat achinarli. Uchta nogiron bola, bittasi ichidan katta qizi o'zi yurib o'zini nima qilgan, uni ikkitasi o'g'li bilan qizi yurolmas ekan. Shunga kreditga uy berilgan ekan u opaga. Hozir u opa aytadiki, shunaqa kreditga menga 2009-yil uy berilgan, shuni kreditini to'laganim yo'q. Kreditni shuni to'lamasam oq qo'yadi deb shunaqangi shu qurib bergan firma bilan bo'ldi. Shunga endi biz obunachilar bilan boshladik pul yig'ishni. Shu kredit degan qo'ldan kelganicha pul yig'ishni boshladik, kartalarni qo'ydik. Endi sizlarga oldilaringizga kelishdan maqsad sizlar davlat tomonidan qanaqangi yordam qila olasizlar bizga? Shu oilani ko'chada qolmasligi uchun nechta oilalarga yordam berib kelyapmiz? Ko'chada qolgan, uyi yo'q, joyi yo'q, holat ko'rib, bir joydan uchastka olib, bukilib, shuni oldini olish maqsadida ko'chada qolmasa 6 ta bola bilan, temir uchta nogironi bor. Qanaqa qilib birki shu masalani yechishimiz kerak. Nimaiki bu bolani yonasi bo'lmaydi. To'g'ri. Telefon bor edi. Endi birinchidan ko'chim davlatimiz birinchidan qarab turmaydi. O'sha ko'chada qolmaslik uchun shunday rangli uylar qurilgan. Siyosat shunaqa yo'qdir. Siyosat shunaqa o'sha davlatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan tashabbus bo'lib mana shunaqangi arzon uylar nogironlar bor oilalarga qurilgan. Xudoga shukr, bular mana kirib yashayapti. Hali hech kimni chuqur o'rgan joyi yo'q. Mana bizda 24 ta 23 ta dom uyda endi ko'p, 5 etajli uylardan 23 tasi bizga o'tyapti. Bizni yangi shahar hududida qurilgan, bizning mahallamiz hududida 20 tasi o'sha arzon uylar, 3 tasi bankiski uylar. O'sha yerda shu viloyatimiz bo'yicha hamma hududlardan, hamma tumanlardan, shaharlardan o'sha nogironi bor, sharoiti og'ir, yeri vafot etgan, boquvchisini yo'qotganlar, shular joylashgan. Hali bu narsalar ko'rib chiqilyapti. Endi to'g'ri bank tomonlari nima davlat tomonidan to'lab bergan, qolganini o'zlari to'lab borish kerak. Imkoniyat darajasida hali hech kimni chuqurgan ham joyi yo'q, nima ham qilgan joyi yo'q. Bu oila bo'yicha Zeboxonni oilasi bo'yicha bizni nazoratimizda. Biz doim qo'limizdan kelgancha yordam qilib turamiz. Mana salizorlar nafaqalari o'tgan, buni olyapti. Mana qanday homiylar orqali kelsa ham davlatimiz tomonidan har bayramda kelgan nimalarni nima deydi, moddiy yordamlarni biz berib turamiz. Aytdi, berib turamiz. Xursand bo'lib, mana shu yordam berilyapti. Hayitlarda, bayramlarda xabar olishadi. Kecha sizlar haqlaringda yaxshi gaplarni gapirdi. Rahmat hammalaringizga. Endi yana ham shu asosiy bizda hozirgi nima deydi, muammo bu oilani uyida shu kreditni, imtiyozli kredit berilyapti shu imkoniyati cheklangan oilalarga. Hatto juda ham ko'p nogironlar bor ekan. Ko'p. Ko'rdim men o'zim ham. Uchta to'rttasini mashinaga kolyaskada olib chiqishi, bu xil shakllarini. Endi bizni asosiy muammo shu oldini olishda ertaga bu ayol aniq to'ladi. Bizni ko'zimiz yetib turibdi. Nimaga? Bu ayol birinchidan hech qayerda ishlamaydi. Ikkinchidan 6 ta bola bor. Uchinchidan u bolalarni dorisi bor. Olayotgan nafaqa pensiya agar surishtirib keladigan bo'lsa, u ayolga yetmaydi.
hamma tomonlama hisob kitob qilinsa yetmaydi. Endi asosiy masala bir o'tgan yili mana qachon berilgan bo'lsa, shu imtiyozli kredit orqali shu oilaga uy kvartira hali biror marta to'lanmadi. O'zidan qotilanmaganda. Endi to'lash uchun ham bu o'zingiz bilasiz, nogironlarning pensiyasini garovga qo'yib, shu raqam ochilmaydi. Nimaiki u o'zi nogiron, imkoniyati cheklangan odamdan garovga qo'yilmaydi. Shuning uchun u opa yig'lab iltimos qildiki, qana qilibdirki, mana shu uyimni men olib qolishim kerak. Ko'chada qolmaslik kerak bolalarim. Ertaga bu yil innamadi, o'tgan yil innamadi, karantin bo'ldi. Qachondirki vaqt o'tgandan keyin agar mo'bodo xudo ko'rsatmasin, meni chiqarib yuborsa, men 6 ta 1 etay bo'laman, men ko'chada qolaman degan narsani aytdi. U ham to'g'ri aytibdi-da, haqiqatda ham misol hech kim garantiya bera olmaydi, to'g'rimi? Yo, bir qanaqadir bir narsaga yo'q-da, qurib bergan firma shartnoma qilgan bankdan, ular ham kredit olgan bankdan, to'g'rimi? To'g'ri. Endi bu masalada avvalo baribir o'sha ko'rib chiqiladigandir davlat miqyosida nima bu bundaqangi davlatimizda bundaqangi oilalar bor-da endi. Nogironi bor, bitta bu oila emas. Ko'rib chiqiladigandir. Viloyat nimasida miqyosida, shahrimizda biz qarab turmaymiz, shahar hokimiyatiga murojaat qilamiz, bo'limimiz bor, mahallani va oilalarni qo'llab-quvvatlash o'z nomi bilan bo'limda endi. Yana murojaat qilamiz. O'zimiz ham qarab turmaymiz. Biz shu mahallamizda safar besha boyagi o'ziga tinch tadbirkorlarimiz bor. Murojaat qilamiz, o'rtaga olamiz, homiylik qiladi. Hech qachon bu oilani biz ko'chaga tashlab qo'ymaymiz. Buncha harakat qilamiz, to'lovga ham yordam beramiz. Biz ishlab turibmizmi? Sizlar ham rahmat. Uzr gap biz bo'ldik. Sizlar tomonidan ham bizga qanaqadir yordam bo'lsa, ko'pchilikka ishlamasda bo'ldi gap bo'lishi mumkin. Biz shu sahovat besha insonlarda biz YouTube tarmoq orqali shu kimdir 5 so'm, kimdir 10 so'm, kimdir 100 so'm, kimga qancha qudrati yetsa, qanchaga imkoniyati bo'lsa, shu kartalarimizni qo'yganmiz, pul yig'ilishni boshladi. Endi bugun qo'ydik kartani, kecha O'zbekiston kartasini qo'ydik. Bugun o'zimiz Sberbank kartani, Rossiya kartani qo'ydim. Pul asta-sekin tushishni boshlayapti. Endi hali beri u summa oz, endi boshlanishi ilk qadamlar bular. Xudo xolasa endi hali toma-toma ko'l bo'lib dedi. Sizlar tomonidan ham agar bizga qanaqadir yordam bo'lib, ko'pchilik obunachilar kecha yozyapti, 3 ta nogiron farzandli onaga yana ko'p farzandli kim kiritdi, voy ayolim, 6 ta farzand, 6 tadan 4 tadan oshig'i ko'p bola, ko'p bola oilada. Ha, 6 ta farzand, 3 tasi nogiron. Shu budjet orqali to'lab olsa ham bir yo'l yo'rimi yo'qmikan so'rab surishtirib ko'yinchi deyilgan fikrlar ham bo'ldi. Shuning uchun bir qator kelib o'zidan shu mahalla fuqarolari yonidan so'raylikchi, qatta ham shunaqangi imkoniyat bo'lsa, shu oilaga haqiqatda ham iloji yo'q albatta. Iloji yo'q. Shuning uchun agar hal bo'ladi, kerakli joylarga chiqamiz, xat bilan chiqamiz, ulardan ham so'rab ko'ramiz, budjet orqali ham harakat qilib ko'ramiz. Navoda nima qilmoqchi bo'lsa, homiylar orqali u ko'nglini to'q qiladi, aytamiz, ko'nglini to'q qilsin. Shug'ullanamiz bo'ladi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Shuning uchun bu yashayapmiz, shuning uchun ishlayapmiz, shuning uchun mahallani boshqarib turibmiz. Hech qaysi inson mahallada bunday norozichilik bo'lmaydi, ko'chada qolmaydi. Shunday. Rahmat sizga. Hozir bo'lmasa biz hokimiyatga borib attan yordam so'rab unaqa qilishimiz kerak yo'q, shartnoma. Biz o'zimiz murojaat qila olamiz kerak joyga. Kerak joyga. Boyagi ochilgan nima dedingiz, o'sha raqamni bor-ku? Shot raqam, shot raqam ochildi. Yo'q, ochilgan yo'q. Shu narsa biz to'plangan pulni ham to'lashimiz uchun qanaqadir o'sha shot raqam ochilishi kerak. Ularni birinchi navbatdagi problemasi, muammosi propiska. Propiskaga qachon shu to'g'ri bizda to'g'ri o'sha hamma qolganlar ham o'zini hududida propiskada turibdi. Propiskaga qachon berib o'tadi? O'shani to'lab turib, keyin
bu eğer bank ruhsat verirse, kadastr kısa, kim nimaga o'tiradi, ro'yxatdan o'tiladi, keyin bu eğer ko'p masalalari tezroq hal bo'ladi, shu narsani ushlab turibdi bular. Shunga bir qanaqa qilib biz misol tushayotgan pullarni biz xalqqa, xalqdan to'playotganimizdan keyin xalqqa biz atchotni berib olamiz-da, har bitta kelayotgan ehsonni puli hisob kitob orqali qanaqangi yig'ilgan bo'lsa shu tarzda ko'rsatib boramiz. Bir sumi bizga kerak emas. Mayli o'zingiz qanday tartibda nima qilsang, shuni qarangiz, bizga ularda tavsiyasi yo'q bo'lsa, shot raqam ochilmaydi-da. Bu misol qanaqadir pensioner bo'lsa, sog'lom, yoshi yetib, o'zi bir joyda ishlasa, bu opa yoki bu kafolat beriladigan haq bo'ladi. Kafolat berilsa, keyin shot raqam ochib kredit to'lash kerak. To'lash uchun imkoniyat bo'ladi. Yo'q, propiska qilsa bo'ladi, propiska qilish uchun unga yana pul kerak. 1.5 million bilan propiska qilish kerak, kadastr qilish kerak. Yo'q, kadastrdan oldin ham ular kadastrga ruxsat bermaydi, hozir to'lov to'latgan manba yo'q ularda hozir ishlamaydi, to'lovni amalga oshira olmaydi. Maslahat qilib, propiska masalasini hal qilish qilamiz birgalikda. Keyin agar ochilsa, sizlar tomonidan boyaga shot ochilsa, qarab turmaymizda, biz ham homiylar orqali nima qilamiz. Avvalasi o'zi bilan qoroni yana bir gaplashamiz, qani bir fikrga, bir to'xtamga kelamizda. Lekin maqsad bitta yaxshilik. Qolmaydi nima. Shu propiska masalasi bo'yicha yordam berib o'rganingizda ancha xursand bo'ldim. Birorta xonadonda aytamiz, ro'yxatga oladi. Nimagaki hozir mana pul to'pladik deylik, bu pulni to'laydigan joyi yo'q-da. Misol 10 so'mmi, 1000 so'mmi, 100 mingmi, qanchadir to'plandi bizda misol uchun. Buni to'laymiz desak, joyi yo'q-da hozir to'lagan. O'shuning uchun bir o'sha propiska masalasini birinchi o'chirda qilinsa yaxshi. Hozir endi yerda turgan joyidan, propiska turgan joyidan qilmaydi. Agar shot ochilsa, homiylarimiz bor, qoralarga aytamiz, mablag'imiz bizga tinch joyda yordam bo'lmoqchi. Shu vaqtgacha qarab qo'yganimiz yo'q. Yo'q, xursand, u ayol xursand, lekin nima deydi? Baribir asosiy masalani hal qilishimiz kerak. Nimaki biz bir boshlagan ishimizni oxiriga yetkazib, keyin deb boshqa yana qiynalgan murojaatlar ko'pdi bizda O'zbekistonda. Hozir bizni topchalarimiz nima? Ashonov tug'i yaxshilik sari yo'lida. Oxun tv, ha? Endi hozir mana shu videolar, hozirgi olayotgan videolar Sirli vlog, Karvon uz, Dalina tv degan kanallarda chiqadi. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Siz mahalla fuqarolar yig'ini raisi Sherali Hurmatov bo'lamiz. Mana bo'lmasa sizga kattakon rahmat. Shu propiska masalasi bo'yicha birinchi o'chirda qo'lingizdan kelgancha yordamni qilavering, iltimos sizdan. Keyingi yordamlarni o'shundan keyin davolasa, navbat-navbatdan qilib boramiz. Shu oilaga bir xursandchilik olib kelsak, shu norasida go'daklar o'zi nogironagan bu hayotdan bir o'ynab, kulib, mazza qilib bir boshqa bolalarni singari, o'zimizning bolalarni singari bir ro'shnolik ko'rmaganda, bu bolalar shu uyda o'tirar ekan, uyda ona opaga qoyil qoldi. Navbatda pokiza tutar ekan. Endi imkoniyati qancha yaxshi bo'lsa ham, lekin bitta nogiron bo'lsa ham, nimada o'shanga qarab o'tadi-da, nimasida o'zi bu yerda 3 ta nogiron bor, bitta 2 ta emas, 3 ta nogiron, 6 ta farzandi bor. Biz doimiy nazoratimizda, biz xizmatda bu xonadonga, boshqalarga ham, bundan keyin ham xizmatda bo'lamiz, xafa qilib qo'ymaymiz. Mana endi Alloh rozi bo'lsin. Duo qilinglar. Mana shu sheralarga hurmat, insonni ham obunachilar. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi dasturlarda xudo xolasa yangiliklar bilan sizlar bilan ko'rishamiz. Xudo xolasa. Hammalaringga rahmat. Rahmat.